forma ali. Tashkilotimizda mana shunday xotinlarni kayfiyatini ko'tarib, bugungi bayram bilan ehson qilganlarga, sababchi bo'lganlarga, shu bilan birgalikda mahallamiz raisi Jamshid akaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat mahallamiz tashkilotchilariga, hamma xayriya qilgan, bolajonlarni xursand qilgan hamma jamoaga kattakon rahmat aytamiz. Hamisha sog'-salomat bo'lib, bundan keyingi ishlariga ham omad tilaymiz. Rahmat, kattakon.